kasbdan sayfi ve mehrusoman. Yolg'iz onaman, 2 nafar farzandim bor. O'zimni band qilish maqsadida chorva kreditiga hujjat topshirgandim may oyini boshida, aprel oxirlari may oyini boshida topshirgandim. Kafolat xatini iyun oyining boshida menga berishdi kafolat xati. Lekin mana avgust oyi bo'lyapti ham hech qanday kreditdan darak yo'q. O'sha vaqt mobaynida men juda ko'p bora keldim. Tuman hokimligimizga murojaat qildim kredit masalasi bo'yicha yordam so'rab. Xalq banki mudiri Begzod akaga murojaat qildim. Bugun erta bilan o'tkazishyapti. Orada baza yopiq deyishdi. Baza ochilganda 2 kun, 3 kunda hal bo'ladi. Dehqonot tumani Xalq bankiga murojaat qilganimga 5 oydan o'tyapti-da. Tuman Xalq banki bo'lsa bugun erta deb vaqtni cho'zyaptilar. 5 oy bo'ldi, yarim yil degani. Kreditim hali ham chiqqani yo'q. Shunga amaliy yordam qilishlaringizni so'rayman. Yuqori tashkilotlar mutasaddilaridan iltimos qilib so'rardim. Menga yordam berib kreditimni chiqarib berishga yolg'iz onaman, ikki bolam bilan kreditni muammosi bilan juda sarson bo'ldim 5 oy mobaynida.